Tushunmay qolganman. Voy bilan. Qilganman. Shu holatimda asalari bilan tuyani chaqishtirganman. Keyinchi? Tuya tupurganda asal tupuryapti. Keyin Jahongir Otajonov bilan Jahongir Poziljonovni birlashtirganman. Nima bo'lgan keyin? Jonli rasvo ovoz paydo bo'lgan. Keyin hozir man sizlarga mana shu chaqishtirish jarayonini o'zinglarga mana ko'rsatib beraman. Mana jonli ko'rib. Qarang, mana bu urg'ochi sichqon, bu erkak sichqon. Hozir chaqish jarayonini ko'rasizlar. Mana ketdi, qarang. Ay, kechirasiz, bu erkak ekan. Ay, tushunmadim. Ikkalasi ham erkak ekan. Voy bilan. Qidiringlar, urg'ochini qidiringlar. Mana shu atrofda. Ana bu ochkar hamma joyni chashishtirib tashladi. Qidiringlar. Shunday o'zim borib gaplashib kelay. Chashib yuboradi. Qara. Qara, sassiq xonaga kirsang kupega. Men bu yoqqa kelsamda, men armiyadan ozgina och kelganman-da. Keling, o'tiramiz. Tegmanglar manga, tegma manga, yoqmayapti, tegmanglar manga. E, unday qilma, ko'r bo'lasan, bola. Unday qilma deb, asabimni buzyapsan, bola. Turing. Menga qarang, man bildim. Sizga mani tajribalarim yoqyapti. Seni menga tajribasizliging yoqyapti. Kiray deyapman shu yoqqa. Shit, narigi ko'paychada qiziq bo'lyapti-da. Rostdan ham gaplash buzuvdiyu 5000 dollar sanayman. Bo'ldi. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shep, shu kupega o'tmoqchilar, 2000 dollar от души beraman dedilar. Iflos 5000 dedi-yu. 3000 qiling, qanday? Yo'q, man qarang. Bittasi. O'zim. Nima, man ustimga yotaverasizlar, ha? Nega sani ustingga yotaman shu payt? Uka, sen yiqilsang ham shepingni oyog'iga yiqilasan ekan, a? Toshkent shahriga xush kelibsiz. Ha, Toshkentga. O'pinglar, o'pinglar. Biroq Toshkentga tushib oling. Tushib olibsiz. Iye, Shevaga nima qildi? Toshkentga tushimizni. Ha, yur. Bolaligimda ko'chamizdagi faqat ikkita oilada avtomobil bo'lardi. Bitta Volga, bitta Jiguli. Hozir bugun e'tibor bersam, har bir eshikning tagida ikkitadan mashina. Yilda bir marta sentyabrda maktabga kiyinardik. Hozir dastavka orqali istasangiz yarim soatda uyingizga shim alohida, ko'ylak alohida keladi. 2 litr sut olish uchun gastronomda soatlab navbatda turgan onalarimiz bor zalda. Xullas, o'zimizga sezilmayapti-yu, lekin sharoitimiz keragidan ortiq. Hayotimizga soch dazmoli kirib keldi, motorli tish cho'tkalari kirib keldi, faqat farosat kirib kela qolmayapti. Faraz qiling, shundoq ham kam bo'lmagan vazirliklar qatorida Farosat vazirligi ish boshlasa. Assalomu alaykum. Farosat vazirligidan inspektor Fayziyev. Man sizni boydan beri kuzatib Qarasan. Boydan beri kuzatib turibman. Juda nega o'tiribsan jamoat joyida? Man Magic City'da turibman. Qattiq turgan bo'lsang ham, xullas, boydan beri ana joylashib turolmayotganing. O'sha keyin bitta barmoq bilan hamma teshikni ko'rib chiqayotganing. Hammasi juda nito ko'rinyapti. Nimasi nito ko'rinyapti? Qiz bolaga nito ko'rinyapti. Man qiz bola emasman. Yo'ldan tarafda bitta qizdan shunaqa qilib turibdi, qara. Befarasat ekanda o'zi. Voy, farosatligini. Yo'l birga borib panetga beramiz. Ketdik. To'xta. Sanga birinchi kengroq bir ikki xonali shim olib beraylik. Ye. O'tirasizmi? Yo'q, o'tirmayman. Bemalol o'tirib ketavering. Tik oyoqda ketaveramiz ikki kishi. Uch oylik ekan, a? Qayerdan bildingiz? Deb botdi. Deputat bo'larkan. Ne unaqa do'st? Qulog'iga tegib qolibdi. Voy, Shahloxon, yaxshi. Voyla. Farosat vazirligidan inspektor Fayziy. Как раз kutyapmiz. Joy bermaganim uchun mani olib ketishingiz kerak. Sani olib ketishim aniq, sani olib ketish. Lekin sizlar to'rtalanglar ham oshirib yuborsizlar. Hamma, joyiga olib ketishaman. Nima qilyapsiz? Birga bir. Kim bilan? Hiding bilan. Uka, man sani ko'zing ko'ryapmanmi? Bu ko'ryapsiz ha. Uyingdagi dezodorant nima ko'rinmaydi? Yur, o'shani ko'rsataman, yur. Keling, Nojimaxon. Xush kelibsiz. O'tiring, marhamat. Zo'r joy ekan, a? Voy, meni ketay. Zo'r joy ekan, zooparkka o'xshaydi. Siz menga yoqib qoldingiz. Xudo xohlasa to'y qilamiz. Ikkalamiz Parijga asal oyiga borib, Qilib kelamiz. Qanaqa savollaringiz bo'lsa beravering, marhamat. Qanaqa ovqatlarni yoqtirasiz? Menga lag'mon bo'lmasa bo'ldi, yeyaveraman. Ey, ikkita befarosat. To'rt yoq bo'lib qo'l ushlashib o'tiribsan jamoat joyida. Uzr. Menga qara. Voy, millionli konsert boshlanib qoldi. Kech qoldim. Kechirasizlar. Voy, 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 voy. Aka, Kechirasizlar, uzr, millionjon bo'lsa maylimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Razak, assalomu alaykum. Ey, aka, aytgancha. Telefonni olamiz, ketdi. Lekin ketyapti запись. Ofisingizga boribmi, yo'q ekansiz. Shu ana ish ham. Konsertdan keyin hal qilaylik. Qarang, aka. Yemi? Konsertdan keyin javob aka. Uzr, millionlar, uzr so'rayman. Aka, bu mani joyim. Kechirasizlar. Yo'q, bu ham mani joyim, qarang. Man qo'l qo'yadigan joy deb o'ylayman. Dama kabul chiqdimi? Boshida chiqqan. Nima kiyib chiqdi? Kastim shim. Ha. Nima dedi hozir? Eshitib qoldim. Hozir so'rab beraman. Nima dedi? Nima so'rasiz? Sizga chang'im o'tkazib yuboraman man. Inspektor Fayziy, yetkazib qo'ysak. Mana, okey, 3-qator. Da 3-qator, balkondan 3-qator. Balkonga chiqib olasiz. Uzr, ming bor so'rayman, 3-qator ekan, shu o'tirsa mayli bo'lmasa joyi. Okey, shu tepadan chiqar ekanda. O'shaning uchun, okey. Konsertdan keyin dedim. Okey, rahmat. Ey, yomon odamni asabini buzarkan, normal qiling. Jim o'tkazib yuboringlar, konsert ko'rsanglar. Nima qilasan san? Gapirib, Mana zo'r konsert o'tkazib, mana ko'ryapsiz. Mana shu mo'min jinni de. Ingliz tilini 2 oyda suhbatlashish darajasida o'rgatamiz deya jar soladigan o'quv markazlarining metodikasiga o'ray agar qiziqaman. Haftasiga 3 marta qatnab, mutlaqo tanish bo'lmagan yoki maktabda naridan beri o'qitilgan tilni 60 kunda o'zlashtirish uchun nazarimda o'quvchining o'zi wunderkind bo'lishi kerak. Ana endi tasavvur qiling, jamoamizning o'zbek tilini o'zi zo'rg'a gapiradigan yigitlariga xonanda qiz dars bersa, jonli kuylay oladigan xonanda dars bersa. Diqqatingiz markazida Million jamoasi va Ruxsora M. O, birinchi marta konsert chiqdi. Ha? Konsert Seni Бас, газа, бас, бас. Achinishayaptim, gaza, bas, bas. Bas, gaza, bas, bas, gaza, bas, bas. Achinishayaptim, gaza, bas, bas. Bas, gaza, bas, bas, gaza, bas, bas. Achinishayaptim, gaza, bas, bas. Bas, gaza, bas, bas, gaza, bas, bas. Ben ketyaptim, gaza, bas, bas. Joyini ko'radi как раз. Reklama chiqdi. Blue. Hello everyone, I'm so excited to see you guys here in my first English lesson at the English Hub. My name is Ruxara and you can call me just Ru, okay? Assalomu alaykum. Man Ruxsora M. Yer ruxsorasini yemsin. English Hub o'quv markaziga xush kelibsizlar. Ye? O'quv markazmidi? Yix bila. Hub deb yozilganiga kasting bormi deb o'yladim. It's not casting. Rost hub bo'lmayotgan bo'lsa, hub bo'lmasa yana man ketdim. Man hub bo'lib qolaman, san Mana hub bo'lib qolaman. Havoga. Demak, man sizlarga ingliz tilini 2 oyda o'rgatmoqchiman. Men sizni ko'rib 4 oyda o'rgangim kelib qoldi. Men umrbod o'rgansammi deyapman. Yonboshlar. Mayli, janob. Bizni o'quv markazi rivojlanmoqda va bizda har xil kasb egalari bor. Masalan, siz turing. Siz nima ish qilasiz? Man o't o'chiruvchiman. Wow, o't o'chiruvchilar bizga kelmoqda. Ingliz tili sizga nimaga kerak? Hozir посольство yonayotibdi. O'shaga ichkaridagilarga chiqinglar degani nima degani? Imo ishora qilsizchi? Qildim, bundoq qildim. Hamma ichkariga kirib ketyapti. Bundoq qilsam, hamma mashina orqaga yuryapti. Nima qilsam ekan deb o'ylab tursam, ular nima qilaylik deb yonyapti. Buni dars davomida o'rganamiz. O'tirib turing. Yonib tursinmi? Faqat yonib tursin. Siz turing. Men turaman. Siz nima ish qilasiz? Men ingliz tili o'qituvchisiman. Ingliz tili o'qituvchisiga nimaga kerak ingliz tili? Chunki direktor g'alati qarab yurib, shu kunlarda bilib qoladi-da. Ximiyani bitirganim. Ya lekin bitta so'zlar bilaman. Misol aka brother, akalar brothers. Kimdir menga o'yin qilyapti. Voy, brothers so'zdi. Kastingga to'g'ri keldimi, yo'qmi? Bo'ying to'g'ri kelmayapti kastingga. Прикинь, детский kontent bo'lib qoldi. O'tir. Mayli, kelinglar, eski o'quvchilarga yo'llanamiz.